Open case qilamiz 187 coinga. Dropda davay. Birinchisida nima ochib ko'ramiz? Case yozib ketinglar kommentga. Aytgan case'larni ochib ko'ramiz. Birinchisida Sakura ochib ko'raylik qani. Kichik hafta. Давайте. Bismillahirrohmanirrohim. Давай. Nechi bir? 17 mi nechi? Endi risk qilib ko'ramiz jigarlar. 179lik qurollar kesini ochib ko'ramizmi? Mana akkadan ochib ko'ramiz. Bismillahirrohmanirrohim. Давай. Foizga bitta berib yubor, 342 akam. Nechi bu statrek ber? 125 statrek bermadi-da. Statrek yo'qmi buni? Statrek yo'q ekan-ku. Endi nima case ochib ko'ramiz? 125 balansga. Endi biz pastroqdan 75lik skala ochib ko'raylik. Bismillahirrohmanirrohim deb bitta bor. Statrek ber. Yaxshi, 141. 75 skaladan. Esa bir kichkinaroq 15lik kesdan ochib ko'raylik. Aytaylik, o'rtacha hafta. Davay. Yetti. Endi esa chiqamiz. Bir bergandan keyin kichkinaroq kesdan ochib ko'rish kerak. Kattaroq kes ochsa yediraveradi birdan. 135likdan risk qilib ko'ramiz. Bitta berib yubor. Statrek ber, iltimos. Yaxshi, 556. Oy oy oy, yaxshi. Nechi foiz bu? Nechi foiz shans? 0.26 foizlikni berib yubordi, yaxshi. 600 balans bo'ldi, yaxshi. Shu kesdan ochib ko'ringlar, maslahatim. Shu ham oldin yaxshi bergach edi, hozir. Hozir ham yaxshi beradi, bir bersa, bir lekin oqizishi ham mumkin. John Wickdan ochib ko'ramiz bitta. Bismillahirrohmanirrohim. Davay, bitta bor. Bu 47. Kichik hafta ochib ko'ramiz. Kichik hafta ikkitalik, uchtalik ochib ko'ramiz. Bismillahirrohmanirrohim. Davay. Davay, bitta berib yubor. 400liklardan. Yaxshi, uchalasini foyda berdi. Yo'q, uchalasi bittasi ziyon bo'libdi. 110 balans berdi. Foyda yaxshi. Chiqamiz. Endi esa nimaga yechib ko'ramiz, 69lik tik-tak ochib ko'raylik. Kichik hafta. Bismillahirrohmanirrohim. Bor. 62 ming. Yana bitta ochib ko'ramiz. Bismillahirrohmanirrohim deb. Statrek ber. 9 yaxshi. 18 berardi StatTrak bo'lmasa. Bismillahirrohmanirrohim. Nechi? 49. Yana bitta. Bismillahirrohmanirrohim. Davay bitta ber. To'xta, to'xta. Voy, bila, 3000 ekan. Yuqori hafta ochganimga ber. Bismillah. Berish mumkin edi. Baribir to'xtamasdi. StatTrak ber. 66. Bismillahirrohmanirrohim. Davay. Voy, AVMlardan beri bor. 142. StatTrak ber. Yaxshi, 454. Shuni kutayotganim yaxshi. 898 balans. Chiqamiz endi TikTokdan. StatTrak berish foizi bor edi, jigarlar. Shuni kutib o'tirganim. 87 opachalar kesini ochib ko'ramiz. 139lik. Давайте to'rttalik ochib ko'ramiz. Bismillahirrohmanirrohim. Давай. Hammasi minus qildi. 235 berdi. Давай uchtalik. Bismillahirrohmanirrohim. Давай bitta berib yubor. 242. Yomon minusga tiqyapti. Bismillahirrohmanirrohim. Давай bitta mishik berib yubor yaxshirog'idan. To'xta. Voy, 55. Deyarli oqib desa ham bo'ladi. Bismillahirrohmanirrohim. Давай. Давай bitta любой mishigingni ber. O't. 67. Bismillahirrohmanirrohim. Давай. StatTrak ber. StatTrak ham bermaydi. Bismillahirrohmanirrohim. O't. 102. De bu kes yomon oqizadi-ku. Bismillahirrohmanirrohim. Давай bitta berib yubor. To'xta. O'tganda yaxshi ekan. Yaxshi 2. Yaxshi jigarlar. Bismillahirrohmanirrohim. Yana ko'ramiz oxirgi ochishimiz. StatTrak ber. StatTrak ham bermaydi. Kod keys ekan. Chiqamiz bu yerdan. Yomon bergich edi, umuman bermay qopti hozir. 279lik ochib ko'ramizmi? Kibersportsmen keysidan. Давай, bismillahirrohmanirrohim. Давай. Berib yubor yaxshirog'idan. O't, o't. Nechi bu? 26 mana. Risk turish kerak. 26 berib yubordi. Mana o'zimiz balansimiz qaytarib oldik. Chiqamiz kibersportsmendan, yaxshi. Shu kesda ham shans bor, yaxshi beradi. Lekin bir oq qismi oqadi. Давайте Jojodan o'rtacha hafta ochib ko'ramiz. Bismillahirrohmanirrohim. Давай. StatTrak ber. StatTrak bermadi. Bismillahirrohmanirrohim. To'xta. StatTrak ber. StatTrak berish shans nechi? 0.35% ekan shans. Bismillahirrohmanirrohim. Nojlardan beraversam. Statrek ber. Ne bile, yomon oqizadi-ku bu. Kichik hafta ochib ko'ramiz, давай. Bismillahirrohmanirrohim, давай. Statrek, давай, давай. Bile. Chiqamiz bu yerdan. 592 balans qoldi. Endi esa Elon Musk ochib ko'ramiz. Elon Musk. O'rtacha hafta. Давай bitta. Bismillahirrohmanirrohim. 111 berdi. O'chiramizdagini, endi esa kichik hafta ochib ko'ramiz. Давай, bismillahirrohmanirrohim. Minglardan beraversam. Statrek ber. Statrek bermadi. Bismillahirrohmanirrohim. Давай. Statrek ber. Yo'q, statrek bermadi. 103. Давай bitta. 132lardan tushib bermaydimi? 3 ochdiki. Statrek 141 bo'ladi. 176 yaxshi. Yaxshi plus. Oxirgi ochishimiz. Bismillah. Давай. To'xta. 106. Oqib qildi. Chiqamiz endi. Qilaylik jigarlar. Давайте. 549likdan. Jigarlar, videoning ikkinchi qismi ham chiqadi. Like, obuna bosib qo'yinglar. Bismillahirrohmanirrohim. Давай. Statrek ber. Nechi bu? 250. Yaxshi. Sotib yuboribman. Boshqasidan ochib ko'raylik. 649lik. Ochib ko'ramiz, Давайте bir Ronaldo ochamiz, keyin Messi ochib tugatamiz jigarlar. Messiga yetsa keyin. Bismillahirrohmanirrohim. Bitta berib. Yaxshi. Nechilik noch? Qimmatmi? Nechi bu? 1200. Mana jigarlar, ikkinchi qismi albatta chiqadi. Ikkinchi qismida Messi ochib ko'ramiz jigarlar. Like, obuna bosib qo'yinglar.